Дамы и господа, этот бой в онлайне смотрело 140 тысяч человек. Давайте поддержим бойцов и выразим им благодарность. Данный поединок продлился всю дистанцию. И по итогам трех раундов единогласным решением судей победу одержал Жасурбек Тайсон Жураев! Төрешілердің шешімі бір ауыздан: өзбек Тайсоны Джураев Жасурбек жеңімпаз атанып отыр. Осылайша алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Узбекистан, встречайте вашего победителя Жасурбек Тайсон Жураев! Жасурбек, мне тут нужен твой секундант для того, чтобы он перевел. Спасибо. Почему ты не дрался? Почему ты так дрался осторожно? Мне казалось, что ты мог его победить еще в первом раунде, но почему-то ты очень осторожничал. Слово твоему народу. Assalomu alaykum, Qozog'iston, O'zbekiston, meni kuzatib turgan hamma подписчик larga rahmat. Просто, nima desam bo'ladi, chiroyli o'yin ko'rsata olmadim, do'stlar. Afsuski, nasib qilsa, inshaalloh yanagi jangimda hammani bundanda chiroyli xursand qilishga va'da beraman, do'stlar. Rahmat, meni qo'llab quvvatlagan qanchadan qancha o'zbek qo'llab turibdi insonlar, borlariga shukur. Parviz aka, Parviz aka Toshkentda kelolmadi, rahmat, jon omon bo'lsin. Menga har doim meni shu yerga sabab chiqib qo'ygan Parviz aka, choyxona Registon bo'ladi. Ya'ni to'g'risi, bugun yaxshi o'yin ko'rsatilmadim, lekin Xudoga shukur, qo'limdan kelgancha harakat qildim. Nasib qilsa, inshaalloh yanasida kuchli bo'lib qaytaman. Следующий бой ты просил с другим оппонентом, с новым оппонентом. Что видишь дальше для себя в лиге? Hozircha o'ylab ko'ramiz. Men hozir uyga borib, ota onamni borib xursand qilayin, bir ota onamni oldi quchoqlab, bir o'pib qo'yayin onamni yuzidan. Bu hozircha u narsani o'ylab ko'raman. Ya'ni Mekshan Mobil xursand qilayin, bir ota onamni oldi quchoqlab, bir o'pib qo'yayin onamni yuzidan. Bu hozircha u narsani o'ylab ko'raman. Ya'ni Mekshan Mobile meni поддержка qilib turgan, rahmat. Ya'ni choyxona Registon meni sponsorim Shukur aka mana shu yerda bo'lsa kerak. Aka, bu yoqqa keling. Siz sabab shu yerga kelib qoldim. Qishloqlarda стройка lar.